kech, skanerla, sovg'alarni yutib ol. O'z ritmingni och. Ko'rsatuvimizning bosh homiysi Coca-Cola savdo belgisi. Yoz yakuni xafa bo'lishga sabab bo'la olmaydi. Axir Coca-Cola sovg'alar ulashmoqda. Musiqali va boshqa sovg'alarga ega bo'lish uchun yutuqli o'yinda ishtirok et. Qopqoqlar ostidan o'z omadingizni sinang, skaner qiling va yutib oling. Batafsil ma'lumot Coca-Cola ning rasmiy saytida. Assalomu alaykum. Mening ismim Xamro, men Surxondaryo viloyatidan The Cavrap loyihasining ishtirokchisi edim. Aldangan qiz. Ko'zi to'ldi achiq yoshga ko'zing. Endi nega jahonli xorlangan qiz. U kelmaydi oldinga, jon bermaydi jondinga, achmaydi ko'z yoshinga. Aldangan qiz. Hayron bo'layotgan do'stlar, yana nimaga bu holat paydo bo'lib qoldi, qayerdan keldi, yana nimaga intervyu beryapti. Bu galgi sonimiz shunaqa bir qiziqarli son ekan, o'zgacha son. Ya'ni har birta ishtirokchi xoh chiqib ketgan, xoh qatnashayotgan ishtirokchilar erkin mavzuda, xohlagan mavzusida, xohlasa yevropeyski, xohlasa o'zbekcha, xohlasa o'zini ma'liflik ashularini ijro etishga haqli ekan. Shunga men ham qaror qildim. Endi tayyor bo'layotgan, endi ishlatayotgan bir mualliflik qo'shig'imiz ustida o'sha qo'shig'ini premyera qilishga ayni bir vaziyat tug'ildi deb o'yladim. Shu loyiha orqali sizlarga eshittirmoqchi bo'ldim o'zimni mualliflik ashulamni. Bu mening 3-chi mualliflik ashulam. O'zbek tilida esa birinchisi. Ashulaga keladigan bo'lsak, bu ashula juda ham tez yozilgan, juda ham jarayon tez yozilgan, bir 5-6 soatlarda. Musiqasini ham, she'rini ham o'zim yozganman. Musiqasini, aranjirovkasini o'zim yaqin o'rtog'im Zafar Zakirov qilgan. Birgalikda bu qo'shiqni yozganmiz. Juda ham o'zgacha stilda, ya'ni kalyan rep stilidagi, hozir Rossiyada juda ham mashhur bo'lgan bu janr, ya'ni Hamali Navoiylar shu janrni ijod qiladi. Shu kalyan rep janrida yaratganmiz bu ashulani. O'ylayman sizlarga yoqadigan umiddaman, eshitib baho berasizlar. Endi Kavrapdan chiqib ketishim masalasini ozgina gapirib o'tmoqchiman. Ichimni qop ketgan gaplarim bor. Sal qo'pollik qilsam, aybga buyurmaysizlar, uzr avvalam bor. O'sha soni, 2-chi soni edi. Alin Yazimbetov keldilar. Menga Alin Yazimbetovni Diltora nomli ashulasi tushdi. Ashulani o'ylayman juda ham ajoyib cover qildik. Chasaga dil torinni ko'ngil aytsin aliyorinni har kimning o'z taqdiri bor har kim sevsin o'z yorinni o'zlariga ham juda yoqdi juda ishtirokchilarga ham yoqdi coverdan hech qanaqa ayb topmadilar hech qanaqa bir noto'g'ri joylari bir yoqmagan joylari bo'lmadi coverda lekin chiqarib yubordilar Hech kim tushunmadi, o'zim ham tushunmadim, boshqalar ham tushunmadi. Sabab o'shanda so'radim, sabab nima? Nima uchun chiqib ketyapman bu ro'yxatdan desam, aniq bir sabab keltirib bera olmadilar. Hammani oldida o'zlari ham sabab aytmadilar. Kim ovozini yaxshi ko'rmaydi? Ovozini yaxshi ko'rmagan odam qo'shiq aytmaydi, buyoqqa chiqadi. Ovozini yaxshi ko'rmagan odam imini zo'ri bo'ladi. Ovozini yoqtirmagan odam qo'shiq aytmaydi o'zini, to'g'rimi? Bu bo'lishi mumkin. Xohlasa savol beramiz. Kim ovozini yomon ko'radi o'zini shu yerda? Kim o'zini ovozini yomon ko'radi? Kim? Qaysi biri? Davo, yetinglar. Kim yomon ko'radi ovozini?
Yaxshi ko'ryapsan, o'zlaringa ishongansan chiqib aytyapsan shu yerda qo'shiqda. Ovoz yomon ko'rmaydi hech kim. Uzr. Bir to'p olgan gaplar, ovozingni yaxshi ko'rar ekansan. Ovozingni yaxshi ko'rgan uchun seni loyihadan chiqarib yuboraman dedilar. Keyin o'ylab qoldim. Ovozini yaxshi ko'rmagan odam, ovozini o'ziga ravo ko'rmagan odam qanday birovga ravo ko'rish mumkin? Birovga eshittirish mumkin o'zini ijodini. Masalan, ovozini yoqtirmagan odam hech qachon o'zini qo'shiqda o'zini sinab ham ko'rmaydi, aytib ham ko'rmaydi. O'ziga yoqsa, keyin o'sha narsani birovga ravo ko'radi deb o'ylayman. Shu topgan gaplari bahonalarish ovozingni yaxshi ko'rar ekansan, senga bu loyihada o'rin yo'q dedilar-da, chiqarib yubordilar. Endi xafa emasman. Bu loyihadan xafa emasman, chunki hamma ishtirokchilar, tashkilotchilar juda ham ajoyib insonlar, juda ham mehribon, juda ham do'stona, do'stlik juda ham kuchli. Endi men chiqib ketishimda faqat rol o'ynaydigan inson bu Alini Yazimetov. Mayli, ulardan xafa emasman. Demak, ularga yoqmaganman. Shunchalik shunday deb o'yladim, shunchalik yoqmadim. Chunki qayerda pretenziya, xato yo'q. Boshqa narsada ovozda xato, prosta ovozimni yaxshi ko'rishim. Shu yoqmadim qisqasi ularga. Shuning uchun chiqib ketdim deb o'ylayman. Mana yana bir imkon bo'ldi, shu loyihada o'zimni yana bir bor boshqa tomonlama, mualliflik tomonlama o'zimni ko'rsatishga imkon bo'ldi va shu fursatdan unumli foydalanishga harakat qildim. Eshitinglar, baho beringlar. Yoqsa bu yoqqa tinglab beringlar bizga. Lekin yomon uyqum kelyapti-da. Hammaga assalomu alaykum. Men Qahori Jo'xir, Navoiy viloyatidan. Dil yaralab, yara yaralab, ketding yuragimni poralab. Sarsonaman, hayronaman. Sochlarim oq, poralab, poralab. Dil yaralab, yara yaralab. Ketting yuragimni poralab, sarsonaman, hayronaman, sochlarimga oq oralab, oralab. Bugungi mana turimiz erkin mavzu bo'ldi. O'zimizda ko'rsata olmagan qirralarimizni ko'rsatishga bir imkoniyat berildi. Biz jamoamiz bilan kelishgan holda mualliflik qo'shig'imizni ijro etdik. Bu qo'shiqqa keladigan bo'lsak, qo'shiqning nomi Sog'indim yomon. Bu qo'shiqqa to'g'risida aytganda juda ko'p vaqt oralig'ida yozilgan. Boshida qo'shiqni yaralishimni bir tarixini aytib bersam, uyda o'zim uyda o'tirgan paytimda bir do'stim menga qo'shiqni tashadi. Yo'q, faqat bir kuplet bor edi va bu kuplet eshitgandan keyin ilhomlanib, shu qo'shiqni menga ber do'stim deb o'zining roziligi bilan o'sha do'stim bilan birga studiyada o'tirib, agar adashmasam, 1 yil ichida qo'shiqni yozib, so'zlarini ham o'zimiz hammasini boshidan top qo'shiqni boshidan oxirgacha bo'lgan har bitta jarayonni o'zimiz qilamiz. Aynan bu qo'shiqni tanlaganim sababi bir o'zini tarixi bor qo'shig'i. To'g'risini aytganda bir insonga atab yozilgan. O'sha bir hayotimda bo'lgan bir insonga atab yozilgan. Shu uchun ham qo'shiq juda ham ta'sirli bo'lgan deb umid qilaman va buni eshitib o'zingizlar baho berasizlar. Qishloqdagi bobom bilan onamga salom aytamanda, shuni tiqinglar. Shundaylar chiqaman-ku. Mana bugun efir bobo, ona shunaqa tutam. Bilan kontaktda hamma odam qolmaydi-da. Telefon chiqadi-da. Zakavrab loyihasiga keladigan bo'lsak, bu loyiha juda ham biz kutilmagan bir voqealarni bizga namoyish etdi. Ishtirokchilar o'rtasida bir qanaqadir fitnalar bo'ldi. Biz kutmagan holatlar juda ko'p bo'ldi. Buni to'g'risini aytganda, televideniya orqali bir e'lon qilish maqsadimiz yo'q edi va buni hech kim bilmasligini xohlagan edik, lekin baribir aytishga majburman. Bir shunaqa bir holat bo'ldi.
Samarqanddan ishtirok etgan do'stim Ikromxon Muhibov. U bilan birgalikda o'sha repetitsiya jarayonida birgamiz. Eshikdan bir inson kirib, Ikromni o'zini chetga olib o'tib, unga proyektdan chiqib ketsang, senga 3000 dollar beraman deb bir taklif bildirdi. Va shu jarayonni eshitib qoldim, u yog'ini eshitmadim. Keyin u inson ketdi. Va Ikromxon bilan birga gaplashgan paytimizda so'radim. Ikrom, nima bo'ldi? U inson nima dedi? Yoki sen nima deding unga? Deganimda, "Yo'q, do'stim, men san'atimni sotmayman" dedi. Va o'zimiz ustimizda ko'proq ishlab, hammasiga o'zimiz kuchimiz bilan erishamiz deb menga bir motivatsiya berdi. Va endi taqdir taqozosi bilan proyektda o'sha kelgan hakamimiz Ikromga yoqmadimi yoki Ikromga yoqmadimi bilmayman. Bir qanaqadir omad deymizmi? Ikrom tark etdi, ishtirokchilarni qo'li bilan tark etdi. Bu eng achinarlisi shu bo'ldi. Mana shu voqealardan Zikavrabga bo'layotgan fitnalar, telefon masalalari va shunga o'xshashlar fitnalar loyihada ishtirok etayotgan ishtirokchilarni orasida bo'lib o'tmoqda. Bunga hech qanaqa aloqasi yo'q. Bu Zikavrab loyihasini o'zini xodimlari, operatorlar barcha-barchani umuman aloqasi yo'q. Kelayotgan hakam va o'sha ishtirokchi o'rtasida juda ham bir fitna bo'ladi. Bo'ldi ham. Buni o'zimiz ham guvohi bo'ldik va kimligini ham bildik. Shunga aytmoqchimanki, bu fitnalarga Zikavrab loyihasini xodimlarini hech qanday aloqasi yo'q. Shuni aytib o'tmoqchi edimki, bu barchasi ishtirokchi va hakamlarni qo'li bilan bo'layotgan jarayon. Shu fursatdan foydalanib, men o'z yaqinlarimga o'sha Navoiy viloyati Xatirchi tumanidagi onamga, bobomga rahmat aytib qolaman. Ularni tuni kun duosi bilan mana Xudoga shukr shu joygacha yetib keldik. Ona, bobo, baxtimga sog' bo'linglar, umringlar uzoq bo'lsin. Zana eng baxtli kunlarimizni ko'rish nasib qilsin. Barchaga rahmat. Xohlasa keyingi turlarda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qilinglar. Ko'zlarimni yumsam, nigohing bo'lar namoyon. Vaslingni sog'inganman, yodimga tushar hamon. O'sha shirin xotiralar yuragimdan joy olgan. Bu xasta yuragimga qiyin bo'ldi-ku yomon. Seni vaslingni ko'rmoq istar yurak sog'indim yomon sog'indim ishon sog'indim yomon o'sha shirin kulishlaring yodimda du ishon yodimda hamon yodimda hamon yodimda Bir bor ortga nazar solsang edi sog'inchli kunlarimiz esga olsang edi yoningda kulib yuzing erkalab mehringa to'yib bag'rimga bosib sevgim izhor qilsam edi
Seni vaslingni ko'rmoq istar yurak sog'indim yomon sog'indim ishon sog'indim yomon o'sha shirin kulishlaring yodimda dur ishon yodimda hamon yodimda hamon yodimda Салам алейкум, люди! С вами снова Икрам Хан. И очередной выпуск Cover Up. В этом выпуске мне посчастливилось спеть свою авторскую песню, которая называется «Санат Синьянема Булде». Медленно, но уверенно, и вот я здесь. Без банальной лести и не важен кэш. Я тут топлю за молодежь великого народа, за тех, кто музыкой живет примерно очень долго. Эта песня, скажем так, это мои мысли, мои слова, которые я могу сказать на сегодняшний день своей профессии, своей индустрии, скажем так, потому что считаю, что ну не все прям ровно, далеко не ровно все. И поэтому я написал такую песню. Оригинал этой песни мы исполняли с Яшин Худжа. Ну, так как у нас проект все-таки Cover Up, я решил, грубо говоря, даже на свою песню сделать кавер, бросить себе же вызов и спеть полностью целиком песню одному. Надеюсь, Яшин Худжа не обидится. Эту песню мы примерно писали где-то месяца 8. Вот прям точно 8. Там очень разные варианты были этой песни, но в конечном итоге остановились на одной. Этой песне я просто хочу сказать, чтобы молодое поколение стремилось именно к искусству, к творчеству, к нормальной музыке, которую будут слушать люди. Не для музыки, которая нацелена на что-то другое, а для музыки, которая нацелена для людей, которая для душ людей, или как это сказать. Сейчас в данный период у нас немного неправильное понятие об искусстве вообще. Считается, что как бы если ты творческий человек, если ты музыкант, артист, то твое место на свадьбе, да? Но я так не считаю. Я считаю, что место артиста на сцене. И я считаю, что артисты, творчество, вообще песня, она должна доходить до людей, что-то дарить людям, какие-то впечатления, какие-то эмоции, что-то говорить, что-то напоминать. И вот как я вижу артиста, вот как я вижу творчество, вообще целиком искусство, я вижу так. Артист должен удивлять в первую очередь. В своей авторской песне я хочу сказать, что лично я как артист стремлюсь к большему. Я стремлюсь к большим сценам, я стремлюсь к совсем, скажем так, другой индустрии, которой, возможно, в данный момент сейчас нету, но я думаю, она будет. Что касаемо текста моей песни, было очень много вариантов, было очень много текста, о чем я хотел сказать. Но мы оставили все самое главное, все самое важное, и надеюсь, это до вас дойдет. Это действительно должно до вас дойти. И думаю, что вы сразу поймете, о чем я хочу сказать. В принципе, там, послушав песню, все будет понятно. В моей песне есть русский куплет, рэп-куплет, который я сам написал. Скажу вам одну вещь для тех, кто хочет так сказать. У музыки нету нации, никакой веры, никакого языка вообще нету, творчества вообще и никогда не будет, это факт.
Понимаете? Поэтому в моей песне есть русский куплет. Просто он есть. Я как автор просто захотел русский куплет выразить свои мысли еще и в русском куплете. Просто захотел, и все. И я считаю, что я как автор на это полностью имею право. Хоть там на 5 языках буду эту песню петь, это моя песня. Я ее написал от и до. Что хочу сказать насчет проекта кавера. В первую очередь, в самую первую очередь, этот проект для меня — это огромная возможность. Огромная возможность ротировать и популяризировать свое творчество. На этот проект я пришел именно с этой целью. Не для того, чтобы выиграть, не для того, чтобы там, я не знаю, у меня было много свадеб, да, или еще что-то. Нет. Я просто хотел показать аудитории свое творчество, свою музыку. Хотел донести до людей. Но этот проект является еще для меня огромной школой. Я вот так скажу даже. Огромный опыт я получил от этого проекта и понял для себя очень важные вещи как артист. И самая важная вещь — это то, что я не обязан нравиться артистам. Просто не обязан, понимаете? Как бы на самом деле, даже если, я не знаю, Майкл Джексон будет мне стоя хлопать, это не говорит о том, что я артист. Меня должны воспринимать люди. Народ меня должен воспринимать. И мои песни должны слушаться, люди должны их слушать. А то, что я считаю, ну, скажем так, как коллега по цеху, если тебе скажет, что ты очень крутой, или же ты не очень крутой, это ничего не меняет вообще. А касательно моего ухода из проекта, что хочу сказать, я вообще не расстроен, как бы. Это все бывает. Поражения, они делают сильнее. Всегда так было и дальше так будет. Ну, и я, в принципе, как бы не рассчитывал особо на победу. Я рассчитывал на то, чтобы моя музыка дошла до людей. И я считаю, что действительно то, что я сделал, до людей дошло. До людей дошло, и дальше я тоже буду пытаться делать то же самое, только уже с авторскими песнями. Буду пытаться все-таки, скажем так, удивлять людей, дарить им приятные впечатления и эмоции, потому что я считаю, это самая главная цель артиста должна быть — дарить людям впечатления и эмоции. Самарканд, ну не расстраивайтесь, как бы, это же не единственная сцена. Самарканд и все-все, кто за меня искренне болел, вам спасибо огромное. Но вы не расстраивайтесь, это только начало. Мы только с вами познакомились, понимаете? Только с вами познакомились. Дальше я обещаю, что я вас буду всех радовать. Буду дарить вам уже свои песни, которые сам напишу. И считаю, что следующие наши более теплые встречи с вами будут уже на концертах. Поэтому всем всего хорошего, берегите себя. Sahnalar kimlarga qoldi Nahotki san'atning chamani so'ldi Bog'lari kuy bilmas zog'larga to'ldi San'at senga nima bo'ldi Asriy xazinamiz meroslar qani Milliy kuy navolar mumtozlar qani Xalq dardin kuylagan haq ahli qani San'at senga nima bo'ldi Dunyoga ovoza ovozlar qani Yo'l to'sman yo'ldosh bo'lolganlar qani Keling bu jarlikdan qutqaring mani San'at senga nima bo'ldi Медленно, но уверенно, и вот я здесь Без банальной лести и не важен кэш Я тут топлю за молодежь великого народа За тех, кто музыкой живет примерно очень долго Не ради хайпа мы здесь, просто топим за правду В наших эфирах сегодня что-то пошло неладно С фанеры рвутся в шоу-биз, ведь тут так все просто Таланта не
нет, он не артист, самооценка космос. Сцена не наследство, сцена заслуга. Наследие честность, наследие культура. А в наше время все иначе. Те, кто богаче, решают деньги, связи и фамилия в придачу. Режим плати и стань звездой, нам не в кайф. Тут школа новая, новый ректор за Music Life. Нашему зло имеет смысл без понтов по правде. Трек все же попал в эфир на Зор ТВ, мы кстати. Ойнай, чахонлар, хаваскорларга, болып кетті харьон дымақдарларга. Итбар қаны чын санаткорларга, санат сенге нима болды. Халқның бұ дардыға шерік тұр кімлер, өз елін топалмай үрген бұ шерлер. Кәрванның елі дәдәшкен олар, санат сенге нима болды. Барның ек болышы, яманды руал. Мин еллік мейраслар топмагай завал. Дилімізден өчсін, енді бұл самал. Санат сенге нима болды. Assalomu alaykum barchaga, sizlar bilan Navroza va zamonaviy band ansambli. Shartimiz biz yana ham ochilmagan qirralarimizni ochish imkon beruvchi erkin mavzu sharti ekan. Bu shartda biz o'zimizni yana ham imkoniyatlarimizni ko'rsata olamiz deb o'ylayman. Jahon estradasini yoki boshqa xalq estradasini xohlagan qo'shig'imizni kuylashimiz mumkin ekan. Albatta, men hozir qaysi qo'shiqni kuylamoqchi bo'lganimni aytmoqchi emasman. Bu sir bo'lib qo'ya qolsin, sizlarga surpriz bo'ladi. O'ylaymanki, bu coverimiz ham sizlarga yoqadi. Musiqa haqida gapirsam, yoshligimdan beri ko'proq jahon estradasiga qiziqib kelganman. O'zi 5 yoshimdan boshlab qo'shiq aytish boshlagan bo'lsam, shu Gulyarga o'qishga 5-sinfda qabul qilindim va o'shandan beri faqat jahon estradasiga qiziqib kelardim. Angliyacha qo'shiqlar aytardim. Lekin keyinchalik hayot shunga o'zi majbur qilib qo'yar ekanki, yoki o'zimiz ham katta bo'lgan sari musiqaga bo'lgan qiziqishimiz, didimiz o'zgarar ekan. Men ham boshqa qanaqadir janrdagi musiqalarga qiziqishim ham ortib bormoqda. Menimcha faqat bitta yo'nalishda emas, har xil yo'nalishda ijod qilgan yaxshi deb o'ylayman. Chunki bu o'zimizni yana ham o'stiradi deb o'ylayman. Ovoz yo'nalishimizni ham boshqa taraflamayam. Shuning uchun ham barchaga faqat nima deyman, to'xtang, nega shunaqa qilaverdi? To'xtanglar. Musiqa haqida gapiradigan bo'lsam, 5 yoshimdan beri qo'shiq aytib kelaman va Gulyarga 5-sinfda o'qishga qabul qilindim. Zoid va Dilfuza Jurayevnaga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Mana shu unday loyihalarda qatnashishimga, shunaqa kunlarga yetib kelishimga ular sababchilar. Asosiy sababchi bo'lgan insonim, ustozim, sizga kattakon rahmat. Boringizga shukr, har doim sog'-salomat bo'lib yuring. Күлсәләр хафа болмайман, қалбымны тілсәләр хафа болмайман. Хафа боламан, хафа боламан, лекен эхрымны бахваласалар агам текем. Яқынларым сапса хафа болмайман, йоки тошлар отса хафа болмайман. Күлләр отады, ойлар отады, хама-хамасы унытылады. Бір бар келемен, ахы дуньяга рас кетш бүгін. Шакабум, шакабум, хайотта яшап тұр озин ұшым. Отады бүгін шагабым, шагабым, хамасы олында халы. Хай, анақ кетш бүгін шагабым, шагабым, хайотта яшып бұл өзін үшін. Отады кетады хайотта севге, разгі душ әнді. Бірінші сондан башылап, шу тургече бүгін вақиялы жүдейім қызық тәрізді дауым етмақты. Bu proyekt davomida men o'zimni yana qaytadan kashf etdim desam xato qilmagan bo'laman. Chunki birinchi kelganimda juda ham qanaqadir o'zim his qilaman, baribir juda ham sodda,
hammaga ishonuvchan bo'lib kelgandim va shu kungacha bo'lgan paytgacha men o'zimda ozgina boshqacha xarakterlar ham kashf qildim. Ozgina toshbag'ir bo'ldim. Toshbag'ir bo'lish ham kerak ekan, sababi oxirgi biz ishtirokchilar chiqarib yuborish sharti ham bunga bizni majbur qilib qo'ydi. Lekin bundan iltimos qilib so'rab qolgan bo'lardim ishtirokchilardan. Xafa bo'lmanglar iltimos bizdan, chunki bizga bu shkavarab tomonidan berilgan shart ekan, biz ham majburmiz. Albatta yana bitta sabab bor. Shu bo'layotgan vaziyatlardan keyin har bitta insonning o'zining muxlisi bo'ladi. Baribir hech kimga har doim ham bir xil bo'lib yoqamas ekanmiz. Menga masalan ishtirokchilarni muxlislari, fan klublar tarafdan Instagramimga har xil yomon gaplar kelyapti, lekin bu narsa meni umuman asabiylashtirmayapti ham, umuman jahlim ham chiqarmayapti. Men buni ko'rganim sari qanaqadir motivatsiyam oshyapti-da. И shularni ko'rib, biz yana ham rivojlanamiz deb o'ylayman. O'zimizning kamchiliklarimiz yana ham bilamiz deb o'ylayman. Shuning uchun ularga ham kattakon minnatdorchilik bildirib qolaman, sababi sizlar bilan biz yana ham kuchliroq bo'lishga harakat qilamiz. Bu shunchaki loyiha. Eng asosiysi insoniylik hislatlarimizni yo'qotmaslik kerak deb o'ylayman. Chunki bu loyiha ham tugagandan keyin hayot hali davom etadi. Hali ko'p sahnalarda hali yuzma-yuz ko'rishamiz va o'ylaymanki, do'stona rishtalarimizni buzib qo'ymasligimiz kerak. Oxirgi bo'lgan vaziyatlarda Malik Jonagan chiqib ketishlariga ma'lumcha endi men sababchi emasman deb o'ylayman, lekin ko'pchilik aytganimdek muxlislar tarafdanmi, fan klublar tarafdanmi qanaqadir maybdor bo'lib qolgandek bo'ldim bu vaziyatda. Lekin meni o'ylashimcha bu proyekt hammamizga bir xil imkoniyat, bir xil vaqt bergan. Mana shu imkoniyatdan to'g'ri foydalanish kerak deb o'ylayman. Hech qanaqa bahona qilmasdan. Lekin bilmadim-u. Mani nazarimda cover qilish qo'shiqqa bog'liq emas. Agar masalan menga ham jonim taronasi emas, boshqa qo'shiq tushganida edi, biz buni obdon ishlab qanaqadir insonlarga yoqadigan tarzda cover qilgan bo'lardik. Qo'limizdan kelgancha bunga harakat qilgan bo'lardik va bu yerda bahona rol o'ynamaydi deb o'ylayman. Birinchidan jonim taronasi menga tushgan dedi. Qiz bolaliklari uchun men talashib tortishib o'tirmadim birinchidan. Ikkinchidan jonim taronasini yaxshi bilardim-da men. Ha. Ikkinchidan bu qo'shiq ilojim qolmaganligi uchun. Iloji yo'qligidan tanladingiz. Bu yerda hozir jiribyovka bo'lganda baribir boshida bular jonimni tanladilar. Bizga ikkita qo'shiq tashlangan ekan, bir xil qo'shiq. Bittasi jonim deb yozilgan, bittasi tanlaganim degani. Bular jonimni tanlagandilar. Keyin men tanlaganimni deb yozilgan edi. Tanlaganim deb men tanladim. Keyin Sardor aka aytdilarki, buni Malikjon tanlabdi dedilar. Men indamay turdim. Keyin Malikjonniki golosovoy jo'natdilar. Yo, men jonim emas, men meni tanladim dedilar. Bo'lmasam men tanlaganimni tanlayman dedilar. O'sha paytda 2 kunmi 3 kunmi vaqt qolganligi sababli jiribyovkani o'zimizga qo'yib berishdi, qo'shiqni o'zimiz tanlashimizga va tushunmovchilik bo'lib Malikjon aka bilan bitta qo'shiqni ikkalamiz tanlab qoldik va jiribyovka qilindi ikkalamizga. Jiribyovkada bu qo'shiq menga tushgandi. Kelma dedingiz. Kulmanglar ustimdan. Kavarni tayyorlashga esa vaqtimiz hammada bir xil bo'lgan. Malikjon akani kelgusi ijodlarida, hayotlarida ulkan omadlar tilab qolaman va shu o'rinda barcha ishtirokchilarga ham omad tilab qolaman. Men Noila Habibullayeva, o'sha har bir kelayotgan san'atkorlarga, mehmon san'atkorlarga telefon qilayotgan qizman bo'laman. Albatta hazil, xalq ichida, ya'ni shu proyekt ichida shunaqa gaplar ko'p bo'lyapti. Shunga hazil qildim. Barchaga assalomu alaykum. Namangan viloyatidan Noila Habibullayeva. Yotdan berib sendan kechaymi? O'zgalarga taqdim etayman. Dardlarimga yakun yasayman. Aytgin osha. Sizani
doim mana shu sonigacha har bir sonida mehmon san'atkorlar keldi va ularning qo'shig'ini cover qilib keldik. Bu sonimiz o'zgacha, ya'ni erkin mavzu. O'zbekchadan tashqari boshqa yevropaylik tillarda qo'shiqlarni cover qilib kelishni bizga topshirishdi. Mana shundan foydalanib, kukushka taronasini oldim, Polina Gagarinani. To'g'risini aytsam, bu taronani yoshligimdan juda ham qattiq yaxshi ko'raman. O'zim xohlagandim shu qo'shig'i. Katta sahnada ijro etishi mana xudo xohlasa yaxshi chiqadi degan umiddaman. Bu loyiha, loyihada bu loyihada kimdir yutqizadi, kimdir yutadi, albatta kimdir chiqib ketadi ham bu loyihadan. To'g'risini aytsam, chiqib ketgandan keyin menimcha o'zini yutqizganini tan olib, jim chiqib ketish kerak, orqadan gapirish kerak deb o'ylayman. Bu narsa ko'p bo'ldi, har bir chiqib ketgan ishtirokchida bo'ldi bu narsa. Men aynan kimligini aytmayman, lekin men chiqib ketdim, meni zo'rligim uchun chiqarib yuborishdi degan gaplar ham bo'ldi. Men o'ylayman, bu gaplar ortiqcha. Energiyani har xil mayda gaplarga sarflagandan ko'ra ijodga sarflasak hammasi yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Sizlar bilan Noila Habibullayeva bo'ldi. Barchalarga omad tilayman. Thank you.
Assalomu alaykum azizlar. Sizlar bilan Mahmud Maysupov, Namangan viloyati, albatta Qurumsaroy qishlog'idan. Sizlar bilan navbatdagi sonimiz haqida bir fikr almashamiz azizlar. Navbatdagi sonimizda bor o'zini dunyo qarashi bor, o'zini o'lchovi bor, o'zini qarashi bilan o'lchaydi hamma san'atkor, hamma inson. Nima demoqchiman? Menga eng qiziq va sal jahlimni chiqargan holat o'sha bu holat bo'ldi. Birinchi qizilga tushishim ham Jasur Umirovda ham bilmadim nega meni qizilga tushirdilar. Undan xabarim yo'q, lekin arzirli bir xatoni ko'rmadim o'tdi. Mayli, ularga ham kelganlar uchun minnatdorchilik bildirib qolaman. Lekin nima bo'lgan taqdirda ham shu paytgacha bo'lgan hodisalarning ichida mana shu ikkita holat, ya'ni qizilga tushib qolishim. Buni orasida yana aytib o'tib ketamanki, ikkinchi qizilga tushganimda shunaqa jahlim tushib ketganidan o'z xohishim bilan proyektni tark etaman degan gaplarni ham aytdim. Yolg'on emas, chunki odam bir jahli chiqqan payti o'zi nima deyotganini bilmay qoladi mas'ul, lekin men bildim nima deyotganimni. Jahlimni chiqarganlarini sababi o'sha janrda adashtirib qo'yganliklari bo'ldi. Keyingi mana mehmonlarimiz ham borgan sari qiyinlashib bormoqda. Kuchli-kuchli yaxshi san'atkorlarimiz tashrif buyuradigan bo'lib turibdilar. Albatta kuzatishda davom eting, bizdan yiroqlashmang. Bundan ham shov-shuvli, bundan ham yaxshi qiziq, voqeali turlarimiz juda ko'p deb o'ylayman. Chunki yaxshi ishtirokchilar qoldi. Men o'zim nazar tutmoqchi emasman, sheriklarimni nazar tutmoqchiman. Juda ham yaxshi musiqiy salohiyati ham bor, yaxshi ijrochilar qoldi. Bu yog'iga raqobat juda kuchli bo'ladi. Yaratgandan shuni so'rab qolaman, barchamizni omadimizni bersin, yuzimizni yorug' qilsin. Nima bo'lgan taqdirda ham bu oddiy bir proyekt, bu oddiy bir dastur. Odam inson bo'lish kerak, o'zini yo'qotish kerak emas. Bu yerda ko'pchilik bilan tanishdim, singillarimiz, aka-ukalarimiz qadrdon bo'lib qolishdi. Biz baribir bu turda yutqizamiz, umidimiz bor, baribir plus bilan chiqib ketamiz, chunki oshna-og'anlarimiz bitta yoki ikkita uchtaga ko'paydi. Ixtiyoriy shartdagi qo'shig'imizni tinglab baho bering azizlar. Sizlarga yoqadi degan umiddaman. G'urumsaroyliklar, bo'shashmaymiz. Rahmat.
Assalomu alaykum, Zekavar loyihasining ashaddiy muxlislari. Yana men, o'sha Muhammad Do'stjonov, Xorazm viloyati sha'nini himoya qiluvchi ishtirokchi. Kechagina bir qizga sovardim, yo'g'ordim yuragim parchasini. Tinmayman inkor, undan qolgan azoblarga bugun o'zim marhoram bo'l. O'zim hukmdor, tinmayman inkor. Agar o'tgan vaqt uchun achinmasang, men ham achinmayman zinhor. Eslab qol. Bo'lmagin umidvor, bo'lmayman umidvor. Hayterlar tomonidan chiroyli gaplarga ega bo'lgan, sazovor bo'lgan ishtirokchilarni tegiga suv quyib tashayotgan ishtirokchi o'sha men bo'laman. Tanishganman, xursandman. Sizlarga ikki og'iz gapim bor. Sizlarga omad, boringlarga shukr. Bo'shashmanglar. Bizning bu galgi sonimiz erkin mavzu ekan. Men o'zim sevib tinglaydigan, kuylaydigan Ray Charles repertuaridan Eddie Rojak taronasini cover qildim. O'sha qilingan edi. Tayyorlasan etib qo'ydim, sizlarga yoqadi degan umiddaman. Shu payt kecha bo'lgan voqealar, xo'sh, yaxshi kelyapti ko'z temasin. Sizlarga ham yoqyapti degan umiddaman. Lekin nimagadir bizni 8-sonimizdagi mehmon san'atkorimiz Sevinch xonim Mo'minova eshitdilar ularni taronasiga olib ketib, taronasiga qilingan kavrimizni. Sizlarga juda ham yarashibdi, o'zingizniki qo'yapsiz ashurlarni dedilar-da. Mana o'sha qizil hudud deydimi, ovoz berish jarayoniga tushirib qo'ydilar. Sabab nima? Men hayron, dil hayron. Mayli, deyamdi Allohdan. Olib ket meni, olib ket. Sensiz joylardan olib ket. Olib ket meni, olib ket. Sen yo'q joylardan olib ket. Olib ket meni, olib ket. Sensiz joylardan olib ket. Olib ket meni, olib ket. Sen yo'q joylardan olib ket. Mana xafa bo'lmanglar. Ilojim yo'q. Tanlashga majburman. Boshqa yo'lim yo'q ekan, hech kim menga yordam bermas ekan, olib ket qo'shig'ini. Muhammad Do'stjonov. Men The Cover Up loyihasining muxbirlaridan bitta narsani iltimos qilib so'rab qolardim. Iloji boricha, imkon qadar san'atga aloqasi bor. Obrazovaniyasi, musiqiy obrazovaniyasi bor san'atkorlarni chaqirsanglar, juda xursand bo'lardik. Hammaga omad, Xorazm bo'shashmaymiz. Yor baramiz. A woman, no woman, want to treat me so mean. The meanest woman that I've ever seen. The legacy for you sits so old. I gotta fight my things. It drove. You coming back no more, no more, no more, no more. Hit the road, yeah. Don't you coming back no more, yeah. Oh woman, want to treat me this way? Oh help me back on my feet someday. Don't care if I do, curses and the still. Since I ain't got no money and no end, no gold. Well, I guess if you say so, I
I get you back my thanks and in go. Pedro Jack, don't you come back no more, no more, no more, no more. Pedro Jack, don't you come back no more. And what you say, Pedro Jack, don't you come back no more, no more, no more, no more. Pedro Jack, don't you come back no more, yeah. No woman want to give me this away or help me back on my feet someday. Don't give a look as it's understood, since I ain't got no money in a window. Oh, it's a old Jack, don't you come back no more, no more, no more, no more. It's a old Jack, don't you come back no more. And what you say? It's a old Jack, don't you come back no more, no more, no more, no more. It's a old Jack, don't you come back no more. Don't you come back no more, no more, no more, no more. It's a road jack, don't you come back no more. And what you say, it's a road jack, don't you come back no more, more, no more, more, no more, more, no more. It's a road jack, don't you come back no more. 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 Ko'rsatuvimizning bosh homiysi Coca-Cola savdo belgisi. Yoz yakuni xafa bo'lishga sabab bo'la olmaydi. Axir Coca-Cola sovg'alar ulashmoqda. Musiqali va boshqa sovg'alarga ega bo'lish uchun yutuqli o'yinda ishtirok et. Qopqoqlar ostidan o'z omadingizni sinang, skaner qiling va yutib oling. Batafsil ma'lumot Coca-Cola'ning rasmiy saytida. Ich, skanerla, sovg'alarni yutib ol. O'z ritmingni och.